Uka, hormang, qalaysiz? Instagramga obuna bo'lganmisiz? Bo'lganmiz, aka. Bitta ko'ramiz. Hozir 100 dollar yutib olishingiz mumkin Hayitga. Qani, ko'ramiz. Layklar bosib turasizlar? Bosilgan. Hammasi. Серьезно? E, bor ekansiz. Qani, bitta ko'raylik, ko'raylik, ko'ray. E, gap yo'q, gap yo'q. 1 2 3 4, bosing, 5 6 7, давай, o'tkazing, 8 9 10. E, gap yo'q. Bor ekansiz, uka, e, gap yo'q. Buni qarang, Hayitga, sizga hayitlik. Kutuvdingizmi mani, nima deysiz? Kelib qolishadi deb kutuvdingizmi chin dildan? E, gap so'z yo'q. Nima deysiz negativchilarga? Hammaga omad, akalar. Obuna bo'lishsinmi? Qo'yish kerak, layklar bosish kerak. Ishonish kerak, a? Qani pulingiz? E, gap yo'q, buyursin. Nima qilasiz endi pulni? Ishlatamiz, aka. E, gap, yaxshi kunlarga ishlating. Juda xursandman sizni topganimdan. Gap so'z yo'q. Hammasi haqqoniy bo'ladi bizda. Joningiz sog' bo'lsin. Qarang, bitta narsa. Mana shu videomiz nechta layk oladi deb o'ylaysiz? Ayting. 20 mingta layk bo'ladi. 20 mingta? E, gap so'z yo'q. Banglatib yuboramiz. Negativchilar, qanisizlar endi? Ukajon, sog' bo'ling. Rahmat.